Assalomu alaykum barcha barchaga deya videoroligimizni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, birinchilardan bo'lib sizlarga Tico mashinalardan havola etamiz. Tico bugun mashinalarimiz qanaqa mashinalar bo'ladi deganlar uchun tushuntirib o'taman. Tico, Matiz, Nexia 1.2, Spark, Damas, Lacetti mashinalarda bo'ladi. Har bitta mashinadan 4 ta 5 taga yaqin har bitta mashinadan sizlarga havola etiladi. Bir boshdan o'tkazmasdan ko'rasizlar eng arzonlari. Çünkü videonun oxirigacha ko'rsangiz tushib olasiz. Nega arzon deyapman? Eng saralarini saralab sizlarga havola etilyapti. Videolarimiz yoqsa, eng asosiysi obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha bosib qo'yishni unutmaysiz. Va videomiz yoqadi degan umiddaman. Yoqsa like bosib bizni qo'llab-quvvatlaysiz. O'z fikringizni, eng asosiy o'z fikringizni kommentariyada kutib qolaman. Kimga qanaqa avtomashina kerak va kim qanday avtomashina olmoqchi? Bilaylik. Hozir paytda eng talab qaysi mashinaga talab bo'lyapti ekan? Talab kuchli mashinalarni bilaylik va shunga qarab biz videorolik davom ettiramiz. Hammaga sog'lik. Videoroligimizni boshlaymiz. Aytib o'tilgandek, Tico, Matiz, Nexia, Spark, Damas, Lacetti'dan havola etamiz. Boshladik. Kanalımda başladık. Hali bulsam like bulsamayan bulsanız like bası koyuştu unutmayasız. Gettik. Tico'dan başladık. Ayeti bu tülgendik. 1999 yılı işlep çıkalıgın. Rıştan tümanının maşinası. 50.000 km yürgende bu tülü yaptı. Bunu benim için normal olmuyor. 50.000 km yürgen mi? Kıskası özleyin batafsız özleyin. Bili bolaslar. Maşinanın egeleri telefon kılgın halette. Biz barıca tezler tırbeti ötük hemen. Kraskalar barının bar yokun yok degen halette. Köpçülüğünü kraskası hakkında malumatı vermegen. Çünkü eski maşinlarda köpüde barıbır kraska buladı. Xo'p, Rishtonning mashinasi 4 ta bloklarning yangi, rangi oq, 500 ming km atrofida yurgan. 1.5 ming dollar kami bor, kelishamiz deb aytilyapti. Murojaat uchun 91lik 125-32-03. Davom etamiz yana Tico'dan. Ikkinchi Tico'miz 1998 yilda ishlab chiqarilgan Andijon Baliqchi tumanining mashinasi. Rangi oq, 395 ming km yurgan. Mashinani holati zo'r, motor, korobka yaxshi deb o'tilyapti. Propan gazi bor, faqat naqd pulga sotiladi deb o'tilyapti. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 1700 dollar narx etilyapti. Murojaat uchun aloqa telefon nomerlari 90lik 145-74-74. Xo'sh, yana Tico'ga davom etib qolamiz. Firoshdan ko'rsatamiz. Yili 1999, yili eskiroqdan ko'rsatganimizcha narxlar eng arzonlari bor, uchun tanlab olindi bu narsa. Yili 1999, Namangan shahrining mashinasi, rangi oq, benzinda yuradi deb o'tilyapti. Mashinaning holati yo'q, yerda kraskasi bor, mashinaning holati yaxshi, motor xadoy, qisqasi mashinaga unchalik rasot qilinmaydi, yaxshi holatda deb o'tilyapti. Qolgan ma'lumotlarini telefon orqali deb o'tilyapti. Xo'p, narxi 1550 dollar narxi etilyapti. Narxini 1550 dollar deb narxi etilyapti. Murojaatni 97lik 626-69-89 nomerlariga telefon qilib bilib olasiz. Xo'p, Tico lamizda eng og'risi 4-inchisi bo'lyapti, chunki 4 ta har bitta mashinadan 4 ta 5 tadan Tico'dan 4 ta bo'lgan. Yili 1999-yilda ishlab chiqarilgan Andijon Asaka tumanining mashinasi, rangi oq, 572 ming km yurgan. Mashina yaxshi holatda deb o'tilyapti. Mashinaning narxini 2 ming dollar narxi etilyapti kelishilgan holatda. Murojaat uchun 93lik 692-53-53 nomerlari telefon qilgan holatda kelishib sotib olishingiz mumkin. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa albatta. Biz esa keyingi Matiz avtomashinalardan davom ettiramiz. Xo'sh, yiliga keladigan bo'lsa, bu Matizimiz 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska oldi kirlovda bor deb aytilyapti. Qolgan yeri toza. Mashina yaxshi holatda, 169 ming km yurgan, eshikda rehtovka bor. Bitta eshigida rehtovka bor ekan, keyin bo'ldi ekan. Mashina yaxshi holatda. 1-2 oygacha ajdan yaqib turaveramiz, kelishdi variant sifatida deyilyapti. 1-2 oydan 1-2 oy kutib ham turilaverar ekan pulini jamlab olishgacha. Xo'p, bo'ladigan narxi 3 ming dollar narxi deyilyapti. Murojaat uchun 94lik 435-59-00 nomerlariga bog'lanasiz. Va batafsil bilib olib, biz bera olmagan ma'lumotlarni bilib, ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Matizni 2002-yildan ko'rsatib o'tamiz. Rishton tumanining mashinasi 70 ming km atrofida yurgan, mashina yaxshi holatda, rangi oq. Xo'p, yaxshi holatda deb aytilyapti. Saka diskalari bor, balonlari yangi, polishchi xol, motor xadoyi ham yo'g'i yaxshi deb aytilyapti.
Moshinaning narxini kraskasi haqida ma'lumot yo'q. Moshinaning narxini 2600 dollar narx etilyapti. Kelishilgan holatda aloqa telefon nomerlari ekranda bog'lanishingiz mumkin. Toshlar ma'lumotlarni iloji boricha ko'rsatib aytib o'tamiz. Qolgan ma'lumotlarni o'zlaringiz batafsil bilib olasizlar. Barcha mashinalarni Matiz MX срочно sotiladi deb o'tilyapti. Yil 2013, 91 ming kilometr yurgan. Kraska oldi 2 krilo'da, kapotda bor deb o'tilyapti. Rangi oq, yoqilg'isi benzin, metan, 65 talik temir metani ham bor ekan. Andijon shahrining mashinasi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 4100 dollar narx etilyapti. Kelishilgan holatda 93lik, 99lik nomerlari bor. Kim va qaysi biriga ma'qul kelsa, telefon qilasiz va batafsil bilib olasiz buni ham. Davom etamiz. Matizda yili yangisidan so'raganlar uchun 2018-yil ishlab chiqilgan 4 balonli yangi 65 tali temir metani bor super konditsionerli Matiz mashinasidan ko'rsatamiz. Polish yo'qlari qilingan ekan, kraskasi toza, motor xato hech qisqasi mashinaga umuman rasod qiladigan joyi yo'q. Ko'rsatib o'tamiz. Masalan, narxini 6000 dollar kam bor deb o'tilyapti. Ozgina qimmat deysizlar mumkin, lekin mashina radnoy ekan. Shuning uchun balkim kamini kelib boshqa kelishlar mumkin. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, aloqa telefon nomerlari ekranda. Dishi, davom etamiz. Keyingi Matizimiz yil 2008-yilda ishlab chiqarilgan, faqat naqd pulga sotiladi. Yangi yo'l tumanining mashinasi. 65 talik temir metani bor, balonlari yaxshi holatda deb o'tilyapti. Benzinda ham yuradi ekan. Xo'p, kraskasi haqida ma'lumot yo'q. O'zlaring bilib olasizlar bu yog'ini. Ekranlar bog'langan holatda mashinaning narxini 3500 dollar narx etilyapti. Ma'qul kelgan odamlarga ekranda aloqa telefon nomerlari barcha mashinalar chiqarib boramiz. Ma'lumotlarni va ko'p ma'lumotlarni mashinalar narxini bera olmayapmiz, shuning uchun narx emas, yurgan o'zlaring batafsil bilib olasizlar. 94lik 411 5910 nomerlarga bog'lansalang, mana shu aynan shu turgan matrizda ma'lumotni egalarini o'zlari batafsil berib borishadi. Far boshqacha montaj bo'ldi, boshqacha sizlarga havola etilyapti. Narxlar faqat nomerlardan chiqaryapmiz. Hurmatli obunachilar, shuning uchun kommentariyga yozib qoldiring. Qanaqa bo'lyapti? Keyingisini o'zgartiramiz, xolasalang. Yil 2007-yilda ishlab chiqarilgan mashina ko'rib turganingizdek, gazi bor, 240 ming kilometr yurgan. Mashina yaxshi holatda, Toshkent shahrining mashinasi. Yil qaytarib o'taman, 2007. Rullar gidravlika pul sarflashning hojati yo'q, mashina yaxshi holatda deb aytilyapti. Narxini 2800 dollar narx etilyapti. Qaytarib o'taman, 2800 dollar. Xo'p, 94lik 670 3167 bu nomerlarda egalari bularni bog'lanishingiz mumkin bunga ham, faqat realni O'zbekiston vaqtiga qaragan holatda barcha avtomashinalarga. Keyingisi albatta bu Nexia'dan bo'ladi. Endi bu ham bundan buyog'iga Nexia'ga o'tdik. Nexia breklardan ko'rsatib o'tamiz. Nexia'ni lekin 3 yo'q. Bu safar Nexia 3 chiqara olmadik. Nexia 1 2004-yilda ishlab chiqarilgan Rishton tumanining mashinasi. 100 talik temir metani bor, balonlari yaxshi, mashina ideal holatda. Motor korobka umuman ovoz yo'q. Xadoylari umuman zo'r deb o'tilyapti. Mashinani demak, rasod qilmaydi ekan, deb qaraganda. Narxini 4000 dollar narx etilyapti. Egalari narxini qolgan ma'lumotdan telefonda deb o'tilgan. Buning uchun ekranda nomerlarni 91lik 125 3203 nomerlarga bog'langan holatda bilib olasizlar. Va biz yana shu akamizda boshqa mashinalar ham bor ekan, shuni ko'rsatib o'tamiz. Bunisi yili 1999, 2 ta 3 ta yaqin mashinasi bor ekan, eng arzonlar uchun shulardan havola etilyapti. 1999 Rishton tumanining mashinasi, 80 ming kilometr atrofida yurgan, mashina yaxshi holatda deb o'tilyapti. 100 talik temir metani bor. Opshiyomda opin gapirganda mashinaga rasvoti yo'q ekan. Narxi 2900 dollar. Xo'p, nomerlari shu, hozirgi nomer, hozir yana bu ekranga chiqarib qo'yamiz, shu nomerga bog'lanasiz. Aytib o'tganimdek, o'sha bitta odamdan 3 ta mashina bor ekan deganim, 3-uncisini ko'rsatib o'tamiz. 3-uncisi bu ham 99 yili Rishton, bu ham mashinasi o'sha akamizdan. Bor ma'lumotlari ham bu, shunaqa narxlar hamma yo'g'i, gazi bor deb o'tilyapti. Misol, kras haqida ma'lumot yo'q, balon yangi, motorlari yaxshi, bor ma'lumotlari shunaqa.
lek narxlari o'zgacha o'zgacha hammasiniki boshqa boshqaligiga. Batafsil har bitta mashina qaysi mashina ma'qul kelgan bo'lsa telefon qilib, buni 3000 dollar narxi tilab bunga ma'qul kelsa, bunga bog'lanishingiz mumkin. Biz esa keyingi Next 2 ga o'tib ketamiz. Next 2 dan davom etamiz bundan buyog'iga. Nexia 2, 2 dona Nexia 2'miz bor. Birinchi o'rinda sizlarga yil 2015 dan ko'rsatdimman. Keyingisi 2008. Hozir brochdan ko'rsatdim, ikkalasi ham bor. Xo'p, Nexia 2'ni 2015-i Qo'qon shahrining mashinasi, mokri asfalt rangda. Dons 1.6 yuztalik temir metani bor. 10000 km yurgan mashina, hech qancha yurmagan ekan. Holati ola 80% kraskasi bor. Realni oladiganlar telefon qilsin deb o'tilyapti. Qaytarib o'taman. 80% kraskasi bor ekan. Shu kraskasini bilgan holatda ma'qul kelsa bor biz bergan ma'lumotlar. Keyin telefon qiling, ochib bezdalik bo'lmasin bir-birlaydi. Narxini 5000 dollar narx etilyapti. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, batafsil bergan ma'lumotdan eshitib, keyin telefon qilishni so'rab qolgan bo'ladi. Shunda oluvchi ham sotuvchiga ham yaxshi bo'ladi degan men tushunchamda shunaqa nimagaki oshcha bezdali bo'lmaydi. Xo'p, ta'kidlab o'tganimda 2008-yilga o'tdik. Andijon shahrining mashinasi orqa chap eshikda eshik almashgan. Oldi chap eshikda pedno bor deb o'tilyapti. Konditsionerlari zo'r ishlaydi, 151 000 km yurgan. Lasetti balon diskalar deb qo'yilyapti. Mashinani yaxshi holatda diskalar Lasettiniki qo'yilgan ekan. Pultlari bor ekan, oldi orqa kameralari bor ekan. Bu oldi orqa kameralar sovg'a tarzida beramiz deb o'tilyapti. Mashina yaxshi holatda, Andijon shahrining mashinasi, narxini 4600 dollar narx etilyapti mashinaga. 91lik 600-06-06 nomerlarga bog'lanasiz ekan, batafsil o'zlaring bilib olasizlar. Hop, Spark kutib turganlar bormi oralaringizda? Sparkdan ko'rsatamiz. Namanganlik mashinasi bu, Namangandagi mashinasi benzinda. Kraskasi petno petno bor deb o'tilyapti. Gazi kapro narxini o'tib beraman deyapti. Petnosi bor ekan mashinada narxini o'tib beradi ekan. Narxi misol kaproli uchun propani anaqa metani shuni narxini o'tib berar ekan. O'zi mashinaning narxini 4800 dollar narx etilyapti turgan bo'lsa, yana kaproni narxini o'tib bersa kelishib qolishlar mumkin. Mashina yaxshi holatda ko'rib o'tamiz. Bir boshdan ma'lumotlari shu. Qolgan ma'lumotlarni 90lik 699 77 99 nomerlarga bog'langan holda o'zingiz batafsil bilib olasiz. Endi esa Sparkda yil 2013 dan ko'rsatib o'tamiz. Toshkent shahrining mashinasi rangi kumush rang deb o'tilyapti. 106 000 km yurgan. Mashina idealni sostena 100% kraskasi toza deb o'tilyapti. Kraskunma qilinmagan. Yurgani 106 000 km yurgan deb o'tilyapti. Eng asosiy mashinaning kraskasi toza. Xo'p, Toshkent shahrining mashinasi narxini 5800 dollar narx etilyapti. Balonlari yaxshi, motor xadoy, qisqasi umuman mashinaga rasvot qilinmaydi ekan. Murojaat uchun 94lik 945 1150 nomerlarga bog'lanish mumkin ekan. Obunachilar ta'kidlab o'tgandim, va'da qilingandek Lasettilarga o'tdik. Lasettini 2005 yildan ko'rsatib o'tamiz. 1.8 avion motorligidan 100talik temir metalli bor, rangi qora deb o'tilyapti. Samarqand shahrining mashinasi. Srochno sotiladigan pul zarur ekan, naqd pulga. Yil 2005. Xo'p, mashinaning haqida kraskasi ma'lumoti yo'q. Narxi 5500 dollar narx etilyapti. Aloqa telefon nomerlari doimgi ekranizga qo'yib boramiz. Faqat realni oladiganlar telefon qilsin deb o'tilyapti. Tamiz Namanganda mashinasidan ko'rsatamiz. Namangan shahri mashinasi 450 000 km yurgan, 1.8 avion motorligi, gaz benzin, benzin ham yuradi, 100talik temir metalli ham bor. Labo mashinasiga bartaram qilaveramiz deb o'tilyapti. Mashina yaxshi holatda ekan. Motorda, korobkada, boshqa yerlarda rasxoti yo'q ekan. Rangi kulrang rang deb o'tilyapti. Kraskasi haqida ma'lumot yo'q. Narxini 6500 dollar kelishilgan holatda deb o'tilyapti. Qaytarib o'taman, balonlari mashinaga men rasvot qiladigan joy yo'q ekan. Murojaat uchun 99lik 972 23 66. Davom etamiz biz keyingisiga. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Xazorasp tumani mashinasi 450 000 km atrofida yurgan. Lasetti 1.6 motorligidan 100talik temir metani boridan ko'rsatamiz. Faqat naqd pulga kelishamiz, ozgina kami bor deb o'tilyapti. Ozgina kami bor ekan, 5000 dollar ozgina kamini qilib beriladi ekan. Rangi yashil rangda.
Gratis haqida ma'lumoti yo'q. Bor ma'lumoti bizda shu. Buning uchun bor ma'lumotni olish uchun ekraningizdagi mana bu ko'rib turgan 85 84 nomerlarga bog'langan holda o'zingiz batafsil bilib olasiz. Biz esa Damaz so'raganlarga Damazga havola qilamiz. Farg'ona shahridan Damazdan sizlarga havola etamiz. Yili 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damaz 1 70 000 km atrofida yurgan. Mashina polni kraska, motor yangi bo'lgan. Rasot yo'q. Nima rasot qilinmaydi deyapti. Mosta ovozi oz-moz bor. Korobka yaxshi, hadoy yaxshi. 12 lik yangi balonlar qo'yilgan deb o'tilyapti. Bor ma'lumotlar shu. Xo'p, narxini 3800 dollar kelishilgan holatda murojaat aloqa telefon nomerlari ekranda. Eng arzondan ko'rsatamiz. Birovdan ko'rib o'tinglar. Ma'lumot bittagina rasmdan jo'natishgan. Yil 1998-yilda ishlab chiqilgan Andijon tumanining mashinasi ekan. Rangi oq. Temir metani bor deb o'tilyapti. Endi bu kraskasi haqida ma'lumot yo'q, lekin 98 bo'lgandan keyin kraskasi bo'lmasdan iloji yo'q. Yurgan probegini ham noma'lum bo'ladi. Ko'p yurgan bir ko'rgan oshib yurgan bo'ladi yoki baribir 2000 dan pastini yurganini ko'pincha aytmaymiz. Chunki ko'pchilikki 2000 dan pastda yilini yurganini ko'pchilik qiziqmas. Lekin narxi buni arzon aytganimdek 2500 dollar ozgina kamini ham qilib berishadi ekan. Murojaatni 97lik 971 01 41. Batafsil o'zlaring bilib olasizlar narxiga yarasha mashina. Hurmatli obunachilar, krediti tayyor Damaz so'raganlar uchun yili 2016-yilda ishlab chiqilgan Damazni ko'rsatib o'tamiz. 155 000 km yurgan, rangi oq. Andijon shahrining mashinasi. Xo'p, mashina yaxshi holatda, polni qissasi umuman rasot qilmaysiz. Kraskalargacha toza deyilyapti. Polni rasxoti yo'q deyilib o'tilgan. Narxini 4400 dollar narx etilyapti. Plus yana 21 million krediti bor ekan. 1 yil davomida 4400 dollar hozir egalariga berasiz va 21 million kreditini 1 yil davomida o'zingiz to'lab borasiz. Batafsil ma'lumot uchun aloqa telefon nomerlari ekraningizda 90lik 622 40 nomerlariga bog'langan holatda batafsil o'zlaring bilib olasizlar. Hurmatli obunachilar, shuning bilan biz videorligimizni o'z yakunladi degan umiddaman. Hammadanga videorligimiz yoqdi. Yoqqanlar bittadan like bosib, bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Va keyingi videoroliklarimizda qanaqa mashinadan chiqarishimiz xohlasalang, o'z fikringizni kommentariya qoldiring. Va sizlarga xudo xolisi qo'ldan kelgancha chiroyli videorolar tayyorlab, sizlarga yetkazib borishga harakatdamiz. Hammaga sog'lik. Keyingi videolarda ko'rishguncha aziz o'z siz uchun maxsus.